Assalomu alaykum, Termiz shahrining Inmart mijozlari. Bugun sizlarga Samsung kompaniyasining yangi, eng zamonaviy kir yuvish avtomat mashinasini ko'rsatmoqchiman. Buning eng yaxshi qulaylik taraflaridan bittasi inverter motorligida. Inverter motor xuddi o'zimizning eng past, eng katta tok kuchlanishlariga chidamli, bardoshli motor hisoblanadi. Undan tashqari eng zo'r funksiyalardan biri bu o'zbekcha. Hamma funksiyalari o'zbekcha. Bemalol foydalanishingiz mumkin. Hech qanaqa qiyinchiliksiz, osongina. Undan tashqari kir yuvish mashinamiz hamma narsani o'z-o'zidan himoya qiladi. Tokda yoki suv oqib ketganda ham o'zini-o'zi himoya qilib yuvish funksiyasiga ega. Undan tashqari ovozsiz hamda quritish funksiyasi bor. Quritish funksiyasi orqali siz yozgi kiyimlaringizni bemalol kir mashinada yuvib kiyib ketishingiz mumkin. Yozgi kiyimlaringizda hamda musaffolash rejimimiz bor. Bu musaffolash rejimi yangi rejimlardan biri hisoblanadi. 59 daqiqa ichida kiyimingizni eng yomon hidlarni chiroyli, toza, xushbo'y qilib chiqarib beradi. Eng yaxshi, eng zo'r qulayliklaridan biri bu eshikchamizda. Bu eshikchamizning qulayligi shundaki, esingizdan chiqib qolib ketgan kirlarni bemalol yuvishingiz mumkin. Chunki kir yuvishni boshlagan vaqtda bu eshik ochilmaydi. Uni o'rniga pauzani bosgandan so'ng bu eshigimiz ochiladi. Bundan qolib ketgan kirlaringizni yuvishingiz mumkin. Bu ish vaqtida juda qulay va foydali. Bu smart deganimiz Samsungning maxsus programmasi orqali, Smart Things programmasi orqali buni uzoq masofadan turib boshqarishingiz mumkin. Ya'ni ishxonada yoki o'zingiz ishxonada bo'lsangiz, avtomatingiz uyda bo'lsa bemalol buni qanaqa ishlayapti, qanaqa ish rejimga qo'yish kerak, qanaqa kirlarni yuvish rejimlarini tanlashingiz va eng zo'r qulayliklardan yana biri usta chaqirishdan oldin o'zingiz tekshirishingiz mumkin. O'z-o'zini tekshirish funksiyasi ham mavjud. Avtomat kir mashinamizning eng yaxshi turlaridan, eng yaxshi yana bir ustunliklaridan bu barabanida. Barabanda diamond baraban hisoblanadi. O'zi tarjimasini aytgandek, olmos degani, bu olmos deganing ma'nosi kiringizni har bir qismini hech qanaqa g'ijimlarsiz yoki hech qanaqa shikastlarsiz bir tekisda chiroyli qilib yuvish, yuvib berish funksiyasi hisob bor. Bu barabanimizda keyin bu ichki qismimizda keramika isitkichimiz bor. Keramika isitkichimiz kompaniya tomonidan 10 yil kafolatlangan. Bu keramik isitkichimiz har qanaqa iflos suvlarda yoki sho'rlagan suvlarga qarshi turib berish xususiyatiga ega.